YouTube'ga chiqarib beradi hozir mana shu настройка. Qani, ketdik. O'ng knopkasini bosasizlar. Настройка ga kirasizlar. Так, настройка звука kirasizlar. Bu boshqacha, oldingidan ko'ra boshqacha. Настройка, bitta layk bosib qo'yasizlar, qarang. Низкий частота ni 11 ga qo'yasizlar. Qo'yish uchun mana bu yerda низкий turibdi, o'ng knopkasini bosasizlar. O'ngga, chapga bosasizlar. 11 ga qo'yasizlar. Средний частота ni 6 ga qo'yasizlar. Keyin высокий частота ni 10 ga qo'yasizlar. Итак, oxiri mikserda -3 ga qo'yasizlar va 4 ta kolonka chiqarib beradi va mazza qilib eshitasizlar. Hozir men sizga chiqadigan ovozini ham oxirigacha qo'yib beraman, громкость ning oxirigacha. Faqat bizni band qilib tashlamasa bo'ldi, anavi YouTube qo'shiqlar uchun. Так. Bu Janze, ikkinchi qo'shig'imiz. Men shu yerdaman, bir diskoda, bir bardaman. Ovozi qaranglar. 49 da. O. Chal o'ynasin, chal. Har ketgan O. yurak.